Mana bugun sizlarga hozir kelganimga chotki 3 xona yevro lyuks yashashga tayyor kvartira navzorini qilib beramiz. Ochaqa uy dahshat. Qiziqqanlar aylanib tomosha qilasiz. 105 kvadrat yashashga tayyor. Shinamgina kvartira. Demak, ko'rib yo'l-yo'lakay kerakli ma'lumotlarga ega bo'ling. Albatta yaxshi mumkin. Ko'rib turganingizdek, yashashga tayyor. Mehmonxonadagi sharoitlardan ko'rib turibsiz. Mana bunday chiroyli mebellar, 3 tadan televizor, 3 tadan konditsioner. Eng asosiysi xonadonimizda Divino isitish tizimi. To'pli pol plus atapleniya, zamonaviy katyorlar o'z o'rnida shakllantirib qo'yilgan. Qadrli obunachilar, ko'rib turganingizdek, kvartiramizda barcha jihozlar o'z o'rnida qoladi. Xohlasangiz jihoz bilan, xohlasangiz jihozsiz, barchasi kelishuv asosida bo'ladi. Qadrli obunachilar, agar ushbu kvartiraga tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz, Namangan shahar, Coca-Cola zavodining ko'chasida, Arka darvozadan shundoq kirganda Namastroga 2-chi qavatda joylashgan. 105 kvadrat. Agarda tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz, mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilasiz, tashrif buyurasiz, ushbu xonadonni ko'rib, kelishilgan vaqtda xarid qilasiz. Qadrdonlar, sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolaman. لو أسلي أنا ببعد عنك